Assalomu alaykum hammaga. Hop, mana bundan 3-4 kun oldin olib qolgan jentramiz tayyor bo'ldi. Okalarimiz Navoiydan kelishgan ekan. Ustlarida hali chivilda turibdi. Mashina yangi. Navoiydan to'g'ri haydab kelishgan. Hop, buni hozir sizlarga bitta-bitta qilgan ishlarimizdan sanab beramiz. Hop, birinchi qulaylik rulda bo'ldi. Rul anatomiyasiga mali bukin rulni qo'yildi. Hop, start stop bu tarafga qo'ymadik, faqat rulni o'ziga ulab berdi. Ko'rinmiş ne? Oturas. Ko'rinmiz bas zavad kılas. Zavad boladı. Hop. Hapşifke kısmıdan başlayımızı. Hapşifke kısmıdı. Uzgartırış. Fakat orta çastını rombikli kılıp sidenelerge maslattırıp rombikli verdi. İ tepesini hamı kodken diamond masleyin ya beş ne kılıp kapti üç gül kıldırdılı. Hamı yürüyünün fükül çatılı boldı. Degim ama kapti üç dizaynı ne yapış ne bu baş çırağılı çıktı. Yani rullarını, güllerini hem şuna hakkı verdi. G-class deflektör koyuldu. G-class deflektör şu an tarpetki kesilmediğin variantdan kılımı attı. Ve halası bir hem çırağılı çıktı. Tarpetkenin üstüge şu an ekri kocadan tık verdi. İyi, bunge kopçili şu an yanmediğin saat koyu attı. Bize bunge ergenel 222 saatini koydu. Mercedes emblemesi var. Lekin juda ham chiroyli chiqdi. Hamma patsetkalarni polni oqib berdi. Xrameringni fikulchatildi. Komplekt bo'ldi pechkalari bilan birga. Uzun mikrofoni qoldi, uzun mikrofoni ham oq patsetkada bo'ldi. Tablosi XS dizayn bo'ldi. Ruli anatomiyskiy Malibu'kini ruli, i Malibu'kini bari. Bari ustlarini ham akvaprintlarni bir xil qilib berdi. Şu polni komplek, bespravodnoy zaryadka, elektronniy ruchnoy, mana ruchnoy sveti yondi. Shu paranedalar yuradigan, abagrev, abagrev, o'ng taraf, chap taraf, i bu winter, qishki rejimda yuradigan, i pult qo'yib berdi. Pult 908, shu hozir hamma qo'yayotgan pultdan. Chunki, xudo xolisi. Hop, kelgan. Bo'tda yana qilingan ish chexo avtopilot chexolda qildi i evekor poliklardan qo'yib berdi rombiklariga moslab bu ham rombikli bo'lgani uchun polikini ham o'sha evekor qo'yib yubordi rombikliga moslab ust tarafidan faqatgina mana bu chetidagi yangi chiqqan nikkeli o'shani qora nikkeldan qo'yildi i eshiklarning o'rtasiga bunaqa glansiy stokka qilib berildi. Orqa tarafiga har doimgidek ultrafari skromniy variantda i EVTech kamera qo'yilgan shu video registratorli variant. Do xolisi mashinamiz skromniy bo'lib chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa navrot kerak bo'lsa, do xolisi telefon qilasizlar. Egalari olib ketishyapti, mana kelishdi. Egalariga mana hamma Arion kompaniyasidan shu bonusimizdan tayyorlab qo'yganmiz, xudo xolisi. Mashina topshirib, xudo xolisi mashinani topshirib yuboramiz. Navoiyga haydab ketishadi. Navoiyda xudo xolisi ancha yilda yana xizmat qiladi. Salomat bo'linglar. Bemalol telefon qilinglar. Bola hammaga salom. Shu ko'rayotgan bo'lsangiz, bola o'sha Qo'yli tomondagi Fays kafen joylashgan servisimizda bola ish jarayonlar ketyapti. Bola bizda o'sha detailing joyimizda, polirovka joyimizda ne tolka polirovkalar bola chaqi-chuqi kraska ko'chgan joylar ko'pchilikda bo'ladi. Bola bu mashinani biz o'sha keramika polirovka qilib beramiz. I okalarning mashinasi birikta joylarda kraska ko'chgan joylar bor ekan bola. O'sha mana sizlarga bitta asar ko'rsatamiz bola. Mana bitta kraskalar ko'chgan, ko'rayotgan bo'lsangiz, toshlar otib, sizlarni xudo xolisi chotki qilib, zavaskoy qilib kraskasini podbor qilib o'ziniki bilan bir xil qilib beramiz. Bu narsalar ko'pchilikda kutiladi mashinasida. Ikki mana shu ko'rayotgan bo'lsangiz, mayolarda ham kraska sepishgan, o'xshatishmayapti. Laklari to'g'risi o'xshamagan. Men bitta podborni ham keltirish olmagan. Keyin bu yoqqa o'tadigan bo'lsa, mana orqa bamperda ham mana kraska ko'chgan joylari bor.
Okey, şey banfer qimmatlashib ketganidan banfer olmayaptilar, o'zanikini chotka qilib arzon narxlarda qilib beramiz. Bolalar, kimga qiziq bo'lsa, kimda o'sha mashinasi kraska ko'chgan joylari bo'lsa bolalar, bemalol o'sha avtotuningga o'sha murojaat qilinglar. O'sha detining bo'yicha yaxshi ustadan olib kelib qo'yganmiz, sizlarga chiroyli chotka qilib berishadi bolalar. Polirovka keramika bo'yicha ham ishlarni pokraska bo'yicha ham o'sha okeyni olib kelib qo'yganmiz. Chotki qilib ishlarni bitkazib berishadi. Bor kimga qiziq bo'lsa pastki nomerga telefon qilinglar. Kelsanglar mashinani takoy chotki qilib ketkazib yuboramiz bolalar. Hammaga xayr.